Andijondan 352 kilometrdan ortiq masofani bosib, davon oshib, Toshkentga kelgan haydovchi dam olmasdan yana yo'lovchilarni olib ortiga Andijonga qaytadi. Lekin manziliga yetib bora olmaydi. Uyqu bezovta qilgan haydovchi Andijon shahriga kirib kelish qismida ayanchli yo'l transport hodisasiga uchraydi. Yana bir yo'l transport hodisasi esa bir insonni hayotdan olib ketdi. Nexia rusumli avtomobil yo'lning qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan fuqaroni urib yuborgan. Fuqaro olgan tan jarohatlari tufayli vafot etgan. Andijonda sodir bo'lgan yana bir mudhish voqea. Ijtimoiy tarmoqlarda yosh yigitni poyezd urib yuborgan holat tasvirlangan video tarqaldi. Muxbirimiz mana shu holatni o'rgandi. İnternet tarmoqlarda yashin tezligida tarqagan videoni ko'rganki kuzatuvchi nahotki inson poyezdni ovozini eshitmagan bo'lsa degan savolni berish tabiiy. Balki poyezd ostiga o'zini o'zi tashlagandir degan izohlar ham bor. Aslida esa voqea mana bunday bo'lgan. 2021-yil 29-aprel kuni soat taxminan 11:00 chamasida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi transport tasdiq ta'minlash boshqarmasi xizmat hududiga qarovchi Andijon 1 Xirabiy yo'nalishi 331-kilometrda yük poyezdi bir fuqaroni urib yuborishi natijasida halok bo'lyapti. U fuqaro temir yo'lda quloqiga quloqchin taqib kelayotgan bo'lyapti. Belgilanmagan joyda quloqiga naushnik taqib, quloqchin taqib yurganligi uchun poyezd urib yuborishi natijasida halok bo'lyapti. Piyodaning harakatlanishi noto'g'ri, halokatni oldini olish mumkin edi. Quloqchinlarda transportlar harakatlanuvchi yo'llarda foydalanmang. Ro'y bergan hodisa esa barchani sergaklikka chorlashi aniq. Yana bir yo'l transport hodisasi tonggi soat 05:45larda Oltiko'l tumani Mehnat mahallasi hududidan o'tgan Toshkent-Osh avtomobil yo'lida Lacetti avtomobili yuk mashinasining ortidan borib urilib, avtohalokat sodir etadi. Avtomobilni ko'rgan ki inson uning ichidan odam sog' chiqmaydi deb o'ylashi aniq, lekin unday emas. Toshkentdan kelyotib, Andijonga kelyotdik o'zimiz uyiga. Qaytib kelayotgandim. Uxlab qolganmanmi yo boshqa bo'lganmi esimda yo'q-da. Kechki payt 12-larda yo'lga chiqqanmiz. Hushyor bo'lib haydashni tezlikni oshirmaslikni maslahat berardi. Yana bir yo'l transport hodisasi yana bir insonni bu hayotdan olib ketdi. Mazkur yo'l transport hodisasi Oltinko'l tumani Uyshin mahallasi hududidan o'tgan Andijon halqa yo'lining 4-kilometrida sodir bo'lgan. Bu yo'l transport hodisasini kelib chiqish sabablari o'rganilganda 1956-yilda tug'ilgan Uyshin mahalla fuqarolar yig'ini hududida yashovchi fuqaro yashash xonadonidan mahallasidan chiqib yo'lni qatnov qismini kesib o'tib savdo do'koniga suv xarid qilish uchun o'tayotgan vaqtida piyodani urib yuborgan hamda ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan 56-yilda tug'ilgan fuqaro vafot etgan. Bitta odam yugurib chiqib vardi yo'limizga. Turib yerdan kelayotgan mashina signal chalib nima qiladi qo'rqqandek men o'rtada turadi desam yo'lga chiqardi yugurib 10 metr qolganda yugurib chiqardi mashinada odam turardi men. Mutaxassislarning holatni o'rganib aniqlashicha piyoda erta tongdan spirtli ichimlik iste'mol qilgan. Avtohalokat yuzasidan surishtiruv ishlari davom etmoqda.